kimyo fanidan dtm 2019 mavzulashtirilgan tesla to'plami kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari birinchi mavzusi oltinchi test x moddaning kaliy gidroksid bilan ta'sirlashishi natijasida quyidagi moddalar hosil bo'ldi ammiak demak suv va kaliy yodid reaksiya ushbu ko'rinishga ega X ning malyar massasini aniqlang demak reaksiya borgan X modda plus kaliy

ushbu qonunga ko'ra reaksiyaga kirishayotgan moddalarni massalari yig'indisi mana bu tomonda strelkadan o'ng tomondagi moddalar demak bular reaksiyaga kirishayotgan moddalar strelkadan chap tomondagi moddalar esa reaksiya natijasida hosil bo'lgan mahsulotlar mana shu yerdagi o'ng tomondagi reaksiyaga kirishayotgan moddalarni massalari yig'indisi teng bo'lishi kerak reaksiya natijasida hosil bo'lgan moddalarni massalari yig'indisiga shundan kelib chiqib biz ushbu masalani ishlaymiz demak davriy sistemadan foydalanib ammiakni demak massasini topishimiz mumkin azot o'n to'rt vodorod bir va uchta vodorod uch bo'ladi hammasini massasi yig'indisi o'n yetti bo'ladi ammiak o'n yetti demak suvni hisoblasak o'n sakkiz bo'ladi va kaliy hisoblaymiz bir yuz oltmish olti chiqadi demak osh bo'lsa ellik olti o'ttiz to'qqiz busa o'n yetti endi buni topishimiz kerak x ni demak malyar massasini noma'lum qanaqadir son aytaylik y bo'lsin massa xo'p y ellik olti barobar o'n yetti plyus o'n sakkiz plyus ya'ni ushbu qonun bo'yicha reaksiyaga kirishayotgan moddalarni massalari va reaksiya natijasida hosil bo'lgan moddalarni massalari bularni yig'indisi demak o'zaro teng bo'lishi kerak demak tenglamani quyidagi ko'rinishga keltirib olamiz ellik oltini bu tomonga minus qilib o'tkazamiz chunki bu yerda plyus bo'lib turibdi va tenglama tenglikdan o'ngga o'tkazishim uchun ishorasini teskari qilib o'tkazishim kerak demak bir yuz oltmish olti o'n yetti plus o'n minus ellik olti va bu yerda chiqadi bir yuz qirq beshga teng ekanligi demak moddani massasi 145 yuz qirq teng bo'lishi kerak va bu bizga a javobga to'g'ri keladi